Narxini qancha aytdik? 1.5. Kami bor. Kelishtirib beramiz. So'raganlar bo'ldimi? Bermaganingiz sir bo'lmasa. Endi keldik. 12 atrofiga kelishamiz variant. 2000 puli bo'lsa variantga ham kelishaveramiz. 2000 puli borligi variantga ham kelishaveramiz. Bo'ldi. Xo'p, bartergacha. Barterga yo'q. Telefon raqam berib yuboramiz. Zapaskalar bor aka. Diskasi yo'q ekan. Diskasi yo'q. To'g'rilaymiz-a. To'g'rilanadi u. Bo'ldi. Qancha puli bilan? Qancha bo'lsa aka? Noldan beramiz. Bo'ldi, bartergacha. Farqi yo'q. Arzonroq variantlardan chiqib qoldi. Balon qismlarimiz yaxshi, eshiklarni ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Omad Uz kanalidan Davronbek akalar. Bugun mana Andijon avtomashina bozoriga keldik. Bu yerda Tico, Matiz narxlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Videomiz yoqsa albatta like tugmasini bosishingizdan chiqmasin. Birgalikda do'stlar, xo'p, birinchilardan ko'rsatib o'tamiz e'tiboringiz uchun. Xo'p. 1999-yilda chiqqan Tico avtomashinamiz. Eshiklarimiz yaxshi holatda, jihozlar tashlab chiroyli holatda qilib qo'yishgan. Orqa tomonlariga pardalar qo'yilgan. Tomlarimiz yaxshi. Leninum ko'riklar tashlab qo'yilgan. Xo'p, audio tizimimiz yo'q ekan. Yurganimiz 737 ming. Xo'p, yaxshi. Oldimiz. Kapotlarimiz ochiq. Xo'p, orqa qismlaridan ko'rsatadigan bo'lsak, juda ham chiroyli ekan orqa tomonlari ham. Xo'p, gazdamikin yoki yo'q? Benzinda ekan. Zapaskalar joyida, hamma yog'i yaxshi holatda. Balonlarimiz yaxshi. Mashinamizni mana orqa tomondan ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz. Kraska qanaqa aka? Tomdan pastiga yozib qo'ygan. Tomdan past. Strashnik alta yo'q. Motor, akkumulyator, hamma yoqlarimiz joy-joyda. 1999 vertalarimiz bilan ko'rsatib o'tyapmiz. Narxini qancha aytdik? 2200 deyapmiz aka. Kami bor. Kelishtirib beramiz. So'raganlar bo'ldimi? Yo'q, hozir keldim endi. Uydan ham so'rashmadim. Uydan so'rashdim. Qanchaga bermadik sir bo'lmasa? 1700 ga. Jichepcha qo'shib olsa kelishamiz. Jichepcha kelishamiz. Variant qilib beramizmi? Variant yo'q, variant yo'q bo'lmaymiz. 1-2 oyga endi o'zi bo'lsa. Kelishtiramiz-a? Kelishtiramiz. 1-2 oyga. Pul yetmagan akalarimizga chiroyli qilib beramiz. Xo'p, motor, xadovoy? Motor, xadovoy yaxshi bo'lsa xolisa. Yaxshi. Rasxati yo'q. Rasxati yo'q. Bo'ldi, telefon raqamini berib yuboramiz. 93lik. 93lik kodi bilan 243 243 9995 9995. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 1999-yilgi Tico avtomashina. Matiz qatoriga o'tdik. Matizlarni ko'rsatishda davom etamiz. 2009-yilda chiqqan Matiz avtomashinamiz. Balonlarni ko'rsatdim. Prostoy variantdagi Leninum ko'riklar tashlab qo'yilgan jihozlarimiz. Xo'p, tom qismlarimiz yaxshi. Audio tizimini ko'rsatib o'taman. Bor, 272 ming yo'l yurganmiz. Xo'p. Tom qismlarimiz yaxshi holatda. Ko'riklar tashlab qo'yilgan. Gazlar bor. Gazlar o'rnatilgan. Xo'p, balonlarimiz yaxshi. Aka, kraska qanaqa edi? Bor aka, yerda bu yerda. Yerda bu yerda bor. 40% bor. 40% bor. Kaltagi yo'qmi? Kaltagi yo'q, orqa oldi butun hamma. Xo'p, gazda mashinamiz. Gazi bor. Narxini qancha aytdik? 3300 deyapti, zaka o'tib beramiz ozgina. Kelishtirib beramiz. So'raganlar bo'ldimi? Bo'lyapti. 28.5 qilishdi, berganmiz yo'q. Naqdan 28.5 ga bermadik naqqa. Xo'p, chipcha qo'shib olsa kelishamiz. Variant qilib beramizmi? Yo'q, yo'q, naqqa sotamiz. Faqat naqqa barter? Yo'q. Barterga ham yo'q. Telefon raqamini berib yuborasiz. 33lik. 33lik. 003. 003. 6161. 6161. Rasxati yo'q. Yo'q. Motor xadovoylarimiz yaxshi. Bo'ldi. Ekrandagi raqamga qo'ng'iroq qilinglar, narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Matiz avtomashinamiz prostoy variantdagilarni ko'rsatib ko'ringlarchi. 2000-yil dedingiz-a? 2000-yilda chiqqan Tico avtomashinamiz. Xo'p, ichki holatlarini, eshik qismlarini ko'rsatib o'tyapmiz. Jihozlar vabshe chiroyli holatda qilib qo'yishibdi, yostiqchalari bilan. Barlar bor. Xo'p, Leninum, mana gilamcha ko'riklarimiz hamma yog'i joyida. Audio tizimi yurganimiz 675 ming.
Tom kısımlarını ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomonlarga pardalar qo'yilgan. Kujinni qilib voy voy rullagacha. Xo'p. Kraska qanaqa aka? 30-40% kraskamiz bor. Xo'p, mana ish qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Ichiga o'tmagan. Xo'p, zapaskamiz bor ekan, diskamiz yo'q-ku, lekin so'raymiz, so'raymiz. Xo'p, orqa tomonlarga ko'riklar tashlab qo'yilgan. Zapaskamiz bor. Diskasi yo'q-ku? Yo'q, diskasi yo'q. Qilib beramizmi? Qilib beramiz, ha? Bo'ldi, kelsa qilib beramiz. Ichiga o'tmagan, orqa oldi butun. Butun. Kraskasi ichiga o'tmagan. Yo'q. Xo'p, oldi ochiqmidi buni? Ochiq. Oldi ochiq ekan. Xo'p, ichki qismlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Motor, akkumulyator. Mashinamiz benzinda. Birkalarimiz 2000-yilgi birkalarimiz bilan narxini qancha aytdik? 2300 kami. 2300 kami bor, kelishtirib beramiz. Bermaganingiz sir bo'lmasa? Qancha bo'ldi? 19 ga beramiz. 19 ga bermadik. Kichapcha qo'shib olsa kelishamiz. Kelishamiz. Variant qilib beramizmi? Yo'q, variantga chiqmaydi. Variantga yo'q. Faqat narxi. Bo'ldi, telefon raqamini berib yuboramiz. 93lik. 93lik kodi bilan 786 786 88 82. 88 82. Akalar, ekranda raqamlar ko'rinib turibdi. Qo'ng'iroq qilinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Motor hadavoylarimiz zo'r. Rasxoti yo'q. Yo'q, rasxoti yo'q. Benzin bu yerda avtomobil. Qo'ng'iroq qilinglar do'stlar. Xo'p. Navbatdagilarni e'tiboringizga havola qilaman. Mana navbatdagilarni ko'ringlarchi, Matiz Best avtomashinamiz. 2007-yil deyshaptilar. Balon qismlarimiz yaxshi. Ochib ko'rsatib qo'yamiz. Ichki salonlarimizni chexollarimiz qilingan. Mana orqa qismlarini ko'rsatishda davom etamiz. Tomlarimiz yaxshi holatda. Chexollar, Leninum ko'riklar hamma yog'imiz joyida. Audio sistema yurganimiz 250 ming. Xo'p. Eshiklarimizni ko'rsatib o'tamiz. Orqa qismlarini ko'rsatib qo'yamiz, mana. Ko'ruklar tashlangan, ko'rganingizda. Kraska qanaqa aka? Toza, kraskasi toza. Hop. Motor hadavoylarimiz zo'r edi. Mashina gazda. Gazi bor, benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Xo'p, yurish-turishlari zo'r aka. Narxini qancha aytdik? 4,5 ming deyapti. 4,5 ming kelishtiramiz. Tushib beramiz aka, yozmaymiz. Bo'ldi. So'raganlar bo'ldimi? So'raganlar bor, beryapti aka. Yuqorisi qanchaga bermadik? 37 ga aka. Naqqami? Ha, naqqa. 37 ga bermadik. Chichapcha qo'shib yuborilsa kelishamiz. Kelishamiz. Bo'ldi. Xo'p, variant qilib beramizmi? Kelishamiz aka. Kelishamiz, ha, barterga ham kelishaveramiz. Yo, barterga yo'qmi? Variantga kelishamiz lekin. Variantga kelishib bo'ldi. Telefon raqamini aytib yuborasiz. 99-lik kodi bilan 585-27-27. Ekranda raqamlar turibdi. Qo'ng'iroq qilinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Telegram bormi aka? Telegram nimalari bor? Internet orqali ham, internet tarmoqlari orqali ham bemalol gaplashib narx-navosini kelishib olishingiz mumkin. Matiz Best avtomashinasini ko'rsatib o'tayman. Navbatdagilarni ko'ringlarchi. Yilimiz 1999mi? 99-yilgi Tico avtomashinamiz. Balon qismlarimiz yaxshi, balonlarimiz ish qismlarini ko'rsatib o'tamiz, yaxshi holatda. Xo'p, chexollar qadalgan. Orqa tomonlarga pardalar qo'yilgan. Tomlarimiz yaxshi holatda. Xo'p. Pastki qismlar Leninum ko'rik hamma yog'imiz joyida. Audio sistema yurganimiz 713 ming. Xo'p. Orqa tomonlardan ko'rsatib o'tamiz. Ko'riklar tashlangan. Hamma yog'i yaxshi. Xo'p, zapaska yo'q. Mashinamiz benzinda. Pollari yaxshi holatda. Mashinaning orqa qismlaridan ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 40% bor-da. 40%. Hop. Mana ichki qismlari. Yelkalarimiz 1999. Narxini qancha aytdik? 1800. Kami bor. So'raganlar bo'ldimi? Bo'ldi aka. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 14 ga bermadim. 14 ga. Jichapcha qo'shib yuborsa kelishamiz. Kelishamiz.
Bo'ldi. Variant qilib beramizmi? Yo, variant yo'q. Variant qilib beraylik pul yetmagan akalarimizga. 1-2 oyga. 1-2 uzoq 2 oy bo'lsa mana. Kelishamiz, ha? Bo'ldi. Xo'p, motor, xadovoylarimiz. Motor yaxshi, xadovoyda ozgina ishi bor. Xadovoyda ozgina ishi bor. Boshqa rasxuti yo'q. Yo'q, boshqa rasxuti. Bo'ldi. Telefon raqam berib yuborasiz. 97-lik kodi bilan 473 91 91. Qiziqqan akalarimiz qo'ng'iroq qilinglar. Narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Telegram bor aka? Telegram bor. Telegram orqali ham shu internet tarmoqlari orqali ham gaplashib narx navosini kelishib olishingiz mumkin. Navbatdagilarni e'tiboringizga havola qilamiz. Matiz avtomashinasini ko'rsatishda davom etamiz. Balonlarimiz yaxshi holatda. Xo'p, prostoy variantdagilardan. Xo'p, jihozlar qadalgan. Orqa tomonlarini ko'ryapsizlar, tomlarimiz yaxshi. Leninning ko'riklar tashlab qo'yilgan. Audio sistema yurganimiz 267 ming. Xo'p. Kraska qanaqa aka? Karnizida petnov bor. Karnizida petnov bor. Xo'p. Orqa tomonini ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'riklarni tashlab qo'yishgan. Ko'rganingizda. Mashina gazda. Hop. Motor xadovoylarimiz yaxshi. Ha, xadovoylarimiz yo'q. Qancha aytamiz? Narxini. 4200 kammi? 4200 kammi bor. So'raganlar bo'ldimi? So'rashyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 37 berishdi. Naqqan? Ha. 37 ga bermadik. Bermadik. Ichib-ichib qo'sha olsa kelishamiz. Ha, qo'sha kelishamiz. Variant 2000 puli bo'lsa variantga ham kelishaveramiz. 2000 puli borligi variantga ham kelishaveramiz. Bo'ldi. Xo'p, bartergacha. Yo'q, barterga yo'q. Telefon raqam berib yuborasiz? 90 lik kodi bilan. Hozir akamiz tanishlari ko'rinib qolishdi. 268 0084. 90 lik kodi bilan 268 0084. Qo'ng'iroq qilinglar akalar, narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, Matiza prostoy variantdagilarini ko'rsatib o'tdik. Akalar, xo'p, 1999-yilgi Tico avtomashinamiz. Ish qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Pastki qismlarimiz yaxshi. Xo'p, jihozlar qadalgan, barlarimiz bor. Orqa tomonlarga pardalar qo'yilgan, tomlarimiz xo'p, yaxshi holatda. Tomimiz Leninum ko'riklar tashlab qo'yilgan. Audio sistemi bor. Yurganimiz 346 ming. Polni shumka. Kraska qanaqa? Kraska 20% bor, ikkita kremli, bitta kapli. Xo'p, 20% ishlabdi, orqa tomonlarida chiroyli qilib ko'riklar tashlab qo'yilgan. Ana, xo'p. Mana xo'p, balon qismlarimiz yangi, yaxshi holatda. Chiroyli qilib qo'yilgan. Dokument qanaqa aka? O'zingizning nomingizda. Xo'p, gazdami? Yo'q. Benzin mana shunqada qilingan, chiroyli holatda. Zapaskasi bor. Zapaska bor, ha? Zapaska qilib beramiz. Kraska 20% dedik. Xo'p, ichki qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Oldini ochamiz. Mashina zastayanasi zo'r, lekin qancha aytamiz aka? 2.5 kami bor. Motor, akkumulyator. Mana birkalarimiz 1999. So'raganlar bo'ldimi? So'ra. Qanchaga bermadik? 20. 20? 1 qildi. 21 yaxshi bo'pti aka. Chichepcha qo'shib olsa sotiladi. Bo'ldi, variant qilib beramizmi? Yo'q. Faqat naqqa. Pul yetmagan akalarimizga variant qilib beraylik 1-2 oyga. Qancha? 10-15 kun kutib turamiz. Bo'ldi, telefon raqam berib yuboramiz. 99-lik 322 73 93. Telegram bor aka bunda. Telegram bor. Qo'ng'iroq qilinglar, ekrandagi raqamga narx navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Internet tarmoqlari orqali ham narx navosini kelishinglar do'stlar. Qo'ng'iroq qilinglar. Matiz Best avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Xo'p, eshigimiz yopiq shekilli aka. Eshigimiz yopiq aka, na? Yo. Ha, mana bo'ldi. Xo'p,
Çukurlar qadalgan, hamma yog'imiz joyida, orqa tomonga pardalar qo'yilgan, tomlarimiz yaxshi holatda. Leninun ko'rigimiz yo'q, avji sistema yurganimiz 171 ming. Xo'p. Kraskasi qanaqa ekan buni? Xo'p. Kraska qanaqa? Toza. Kraska toza. Motor hadavoylarimiz? Rasxoti yo'q mashinada. Rasxoti pulini sanab gazını kuyup yürüse bu oldu. Bu oldu. Variant kıveramız mı? Bunu yan kıveramız. Narkını kaç ettik? 4200 bu yan. Kamı var. 4200 kamı bu. Soraştı mı? Yok bunu soraşmadım. Soraşmadım. Bu oldu. O variant kıveramız diş yaptılar. Barterge? Yok barterge. Şu arama trafıda gelişemiz mi? Tepar oldu. Tepar oldu. Bu oldu. Telefon rakam mı şu şu? Aşağı. Bu oldu. Qo'ng'iroq qilinglar, ekranda raqamlar turibdi. Qo'ng'iroq qilib, narx-navosini kelishib, xarid qilishingiz mumkin. Matiz Bes avtomashinasini ko'rsatib o'tyapmiz. Ko'ringlar-chi, xo'p, arzonroq variantlarni so'ragan akalarimiz uchun arzonroq variantlardan chiqib qoldi. Balon qismlarimiz yaxshi, eshiklarini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, chuqurlar barlarimiz bor. Kichikcha qarov berilsa bo'ldi. Xo'p, ko'rik, audio sistema yurganimiz 194 ming. Kraska qanaqa aka? 20-30% kraska bor. Orqa tomonlarga ko'ringlar tashlab qo'yilgan. Xo'p. Mana pardalar qo'yilgan, pardalarimiz bor. Zapaska hamma yog'imiz joyida. 20-30% kraska deyishyapti. Xo'p, balonlarimiz yaxshi holatda. Yilini aytdimmi? Yilini aytmagan bo'lsam aytib o'tib ketaman. Motor, akkumulyator. Xo'p, 1998 yilda chiqqan Tico avtomashinamiz. Narxini qancha aytdik? 1.5. Kami bor. Kelishtirib beramiz. So'raganlar bo'ldimi? Bermaganingiz sir bo'lmasa? Endi keldik. 12 atrofiga kelishamizmi? Ichcha-picha qo'shib olsa kelishamiz. Bo'ldi. Variant qilib beramizmi? Yo'q, faqat naq. Bo'ldi. Telefon raqamini berib yuborasiz. 90 lik kodi bilan 141 41 91 141 41 91. Ekranda raqamlar turibdi. Qo'ng'iroq qilinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Akalar ko'ringlar-chi. Xo'p, navbatdagilarni e'tiboringizga havola qilamiz. 2012 yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX variantdagi Matiz avtomashinamiz. Xo'p, ish qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Chuqurlarimiz zavodsko holatda. Mana orqa tomonga pardalar qo'yilgan, tomlarimiz yaxshi holatda. Leninum ko'riklar tashlab qo'yilgan. Mashinamiz gazda, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, audio sistema joyida 55 ming yo'l yurganmiz. 55 ming yo'l yurganmiz. Xo'p. Kraskasi qanaqa dedik? Kraska toza. Narxini qancha aytyapmiz? 4600 kami bor. Kelishtirib beramiz. So'rashdimi? So'rashyapti. Yuqorisi qanchaga bermadik? 43 ga bermadik. 43 ga bermadik. Bo'ldi, variant qilib beramizmi? Qilib beramiz. 43 ga jichcha qo'shib yorilsa, kelishamiz. Xo'p. Qancha puli bilan? Qancha bo'lsa aka? Noldan beramiz. Noldan beramiz. Bo'ldi, bartergacha. Farqi yo'q aka. Farqi yo'q. Bo'ldi. Telefon raqamini berib yuborasiz. 93 lik kodi bilan 252 66 79 akalar, ekranda raqamlar ko'rinib turibdi. Qo'ng'iroq qilinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Motor hadavoylarimiz zo'r. Yaxshi, mashinada rasxot yo'q. Yurgan. Yo'q, aka, rasxot yo'q. Yangi mashinada. Bo'ldi. Xo'p. Qo'ng'iroq qilinglar akalar, qiziqqan akalarimiz bo'lsa, narx-navosini kelishib xarid qilinglar. Navbatdagilarni e'tiboringizga havola qilamiz. 1995 yilgi Tico avtomashinamiz. Koreyski variant dedingiz-a? Xo'p, chiqurlar hamma yog'imiz yaxshi. Pardalarimiz bor mana. Orqa tomonlarga pardalar qo'yilgan, tomlarimiz yaxshi holatda. Leninum ko'riklar tashlab qo'yilgan. Audio sistema yurganimiz 545 ming. 545. Hop, balonlarimiz yaxshi. Kraskasi qanaqa ekan aka? Kraska. Aka,
kirasiga 40% aka degan. 40%. Xo'p. Butun deyshapti mashinamiz, lekin 40% kirasiga bor deyshapti. Zapaskalarimiz bor ekan, balonimiz bor. Diskamiz. Xo'p. Zapaska bor ekan-a? Zapaskalar bor ekan. Diskasi yo'q ekan. Diskasi yo'q. To'g'ilaveramiz, ha? To'g'ilanadi. Mashinadan toza. Xo'p, mashinani holati yaxshi. Kraskasi toza deyishyapti. Yo, kraska deyman, orqa oldi butun. Kraska 40% deyishdi. Mashinamiz benzinda, motor, akkumulyator. 1995-yilgi berkamiz bilan turibdi. Narxini qancha aytdik aka? Narxini aka 2000 kam bor deyapti. 2000 kami bor. Kelishtira beramiz. So'raganlar bo'ldimi? So'raganlar bo'ldi aka. Bermaganingiz qancha bo'ldi bir yopishib? 17 ga bermadik. Kechapcha qo'shib olsa kelishamiz. Bo'ldi, variant qilib beramizmi? Variant endi chiqsa narxiga. Kechcha ozmoz soq mayli aka, unisiga kelishaveramiz. Kechapcha yetishmasa, ha? Bo'ldi. Kelishamiz. Dokumentalni? Generalni hamma yog'i yaxshi. Toza. Xo'p. Telefon raqam berib yuboramiz. 94. 94 kodi bilan? 100. 100. 93 80. 93 80. 80. 93-80. Ha, 93-80. Qo'ng'iroq qilinglar, qiziqqanlaringiz bo'lsa, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 1995-yilda chiqqan Tico avtomashinamiz, koreyskiy variantlardan deyshaptilar. Qo'ng'iroq qilinglar, akalar.